بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرآن ده فضل ما قاي درجة ده إكالدگين بلاسز ما قرآن ده تعلم آلشلك و اونه تعلم بيرشلك انسان ده قم ده فضيلات لرگه آلب كلشلگين بلاسز ما بو مثلا ايش دين رسول الله صلى الله عليه وسلم بزگه امام بخاري روايات خيان حديث ده خيركم من تعلم القرآن و علمه ده بترب ايتلار Sizlarning ichinglarda eng yaxshi odam Qur'onda ta'lim olib turib, uni ta'lim bergan odam deb aytdi. Mana bu yerda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam demak hadisda aytayaptiki, sizlarning ichinglarda eng yaxshi odam deb turib aytayapti. Demak Rasululloh aytayaptimi? Boshqa odamlar garchi sizni yomon degan taqdirda ham, lekin siz Qur'onda ta'lim olib, Qur'ondan ta'lim berayotgan bo'lsangiz ham, mana shu sizni darajangizni nihoyatda afzal qiladi. Eng afzal odam bo'lasiz. Bu faqat shu dunyoda afzal odammi? Yo'q, dunyoyu oxiratda afzal odam bo'lasiz. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu hadisda sizlarning ichinglarda eng yaxshi odam Qur'onda ta'lim olib, uni ta'lim bergan odamdir dedi. Endi qanday qilib ta'lim olib, qanday qilib ta'lim berishlik kerak? Mana bu hadisda ta'lim olishlikni umumiy bizga turkumini aytyapti. Xoh inson Qur'onda o'qishlikni o'rgansin. Xoh tajvidi bilan o'rgansin, xoh tafsiri bilan, xoh tarjimasi bilan o'rgansin. Qanday holatda o'rgansa ham, mana shuni o'rganib, undan keyin o'rgatgan inson eng afzal inson bo'ladi. Va mana shu ish ko'pchilikning qo'lidan keladi. Inson eng kamida Qur'onda ta'lim olib, eng kamida o'zini farzandlarga ham hatto ta'lim bersa bo'ladi. Agar inson Qur'onda ta'lim olsa, Alloh subhanahu va taolo ana shu insonni o'ziga ta'lim oladigan, ya'ni bu kishini o'zidan ilmda o'rganadigan kishilarni Alloh taolo o'zi chiqarib qo'yadi u kishiga. Demak, siz eng yaxshi kishini safiga qo'shilib qoling. Qur'onda ta'lim oling va uni ta'lim berishlikka harakat qiling. Buni siz ishingiz bo'lsa, bo'lmasa, har qanday holatda o'rganishingiz mumkin. Vaqtim yo'q deb turib aytmang. Qur'onda o'rganishlikka harakat qiling. Hatto eshitib bo'lsa ham kamida eshitib yuring. Va hamda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga mana shu Qur'on bilan bo'lgan kishi, Qur'onni doim o'qib yuradigan kishi kimlar bilan bo'lishligini xabar berib aytdiki, "Masalul ladzi yaqra'ul Qur'ona wa huwa hafizun lahu ma'as safaratil kiromil barara." Qur'onni ravon o'qiydigan odam, yod olgan holatda o'qiydigan odam ulug' Alloh taologa itoat qiladigan Mirzo ulug'dek farishtalar bilan birga bo'ladi deb turib Rasululloh aytdi. Demak, ulug' farishtalar bilan birga u kishi Qur'onni ta'lim olib, uni ta'lim berayotgan, yoddan o'qiyotgan odam, demak, u Rasulullohning mana hadisi bilan eng ulug' kishidir. Bu hadisni ham Imom Buxoriy rahimahulloh rivoyat qilgan. Va shu hadisni davomida Rasululloh aytadiki, Qur'onni o'qib, Qur'onni o'qishligiga qiynalib, takror-takror qilib o'qiyotgan odam unga ikkita ajr bo'ladi. Ana shu o'qiyotganlik ajri hamda qiynalayotganlik ajri bo'ladi. Demak, qarang, Qur'onni o'qishlik kamida ajrlanasiz. Undan tashqari Qur'onni fazilat haqida qancha hadislar kelgan. Siz bilan biz bu hadisdan g'ofil bo'lib yuribmiz. Lekin bu ish siz bilan bizning qo'limizdan keladi. Har kuni kamida bir oyat bo'lsa ham yodlasangiz bo'ladi. Bir oyat bo'lsa ham yodlasangiz bo'ladi. Oddiy mana Ixlos surasida 50 tadan ko'p harf bor. Har bitta harfiga bitta ajr. Mana shu ajr 10 barobarigacha, 700 barobarigacha ko'payib ketadi. Xususan Ramazon oylarida mana shuni o'zingizga lozim tutsangiz, Qur'on o'qishlikni nihoyatda ajringiz ko'payadi. Inson kamida Qur'on eshitib yuradigan bo'lsa, ajri yana ham ko'payadi. Boshqa Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga Iqra'ul Qur'on fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Qur'onni o'qib qolinglar, u ertaga qiyomat kunida o'zini ashablariga shafoatchi bo'lib keladi dedi. Qarang, Qur'onni bu hayotda o'qisiz, hech kim sizga bir pul bermaydi, hech kim sizni bir xursand qilmaydi, lekin ertaga oxiratda sizni Qur'on xursand qiladi. Bu dunyoda qiynalib o'qiyotganingiz, ertaga Qur'on sizga shafoatchi bo'lib keladi. Shunga o'xshagan qancha hadislar bor. Shuning uchun biz ikki quloqimizga quyib olaylikki, Qur'onni o'qing, hech qachon kam bo'lmaysiz. Alloh taolo bizni o'zi ahli Qur'ondan va xos mana shunday kishilardan qilsin. Bilingki, Qur'on ahllari bu Alloh taoloning xos kishilaridir. Vallohu a'lam.